islomda ayollarning huquqi turli sabablarga ko'ra ayollar masalasi islomga qarshi ta'na toshi ta otishning asosiy nishonlaridan biriga aylanib qolgan hatto ba'zi musulmon ulamolar ayollar masalasi islom ummati ko'ksiga sanjilgan zaharli xanjar deb atashga majbur bo'ldilar bu masala bo'yicha ko'plab kitoblar maqolalar yozilgan xutbalar maizalar qilingan albatta bizning bu masalaga ortiqcha to'xtashga imkonimiz yo'q ikkinchidan islom o'z ta'limotlariga xilof qilish oqibatida kelib chiqqan noto'g'ri holatga javob berishga majbur ham emas eng muhimi islom hech kimning himoyasiga muhtoj ham emas faqat tushuna olmay turgan kishilarga tushunganlar yordam berishi qabrida ish tutish mumkin xolos shu ma'noda ayol kishi va teng huquqlik nomli maqolada bu masalaga mavzuni siyohiga binoan bir oz izoh berilgan edi endi esa yana mavzuni siyohiga binoan ba'zi bir masalalarni bayon qilib qo'yish foydadan xoli emas deb o'ylaymiz islomdan oldin ayol kishi nafaqat huquqlari poymol qilinishiga balki insonlik darajasidan mahrum qilinishiga mahkum qilingan edi misol uchun islom dastlab paydo bo'lgan yurt va zamonda qiz bola tug'ilgan oila motam tutar va keyinchalik or nomus va iqtisodiy qiyinchilikka ke sabab bo'lmasin deb qizni tirikdayin ko'mib yuborilar edi qur'oni karim bu odatlarni qattiq qoraladi va man qildi musulmon oilalarda qiz tug'ilsa o'g'il tug'ilgandan ko'ra ko'proq xursand bo'lish joriy qilindi

dedilar bir kishi ikkita bo'lsa si, ey allohning rasuli deb so'radi ikkita bo'lsa ham dedilar bir kishi bitta bo'lsa si, ey allohning rasuli deb so'radi bitta bo'lsa ham dedilar qizlarning tarbiyasi ta'limi va madaniyati hamda yashab o'sish uchun zarur bo'lgan har bir narsa otaning zimmasidagi farzdir ota bu farzdan faqat qiz turmushga chiqqandan keyingina ozod bo'ladi chunki endi bu farz erning zimmasiga o'tgan bo'ladi otasi yoki eri yo'q ayolning nafaqasi aka yoki uning o'rnini bosuvchi boshqa shaxslarga vojib bo'ladi umuman islomda ayol kishi nafaqasiz qolishi mumkin emas qizning nafaqasi otaga xotinniki erga singilniki aka ukaga onaniki o'g'ilga vojib bo'ladi islom ayol kishiga ta'lim olish va madaniy saviyasini oshirish haqini berdi va erkaklarni bu ishga mas'ul qildi ilm talabi er ayolga barobar farzligi qizlari va singillariga ta'lim va odob bergan kishi jannatga haqli bo'lishini yaxshi bilamiz ammo hammamiz ham ushbu ish cho'ri ayollarga ham tegishli ekanini bilmasak kerak imom buxoriy rivoyat qilgan hadisda بايغنبر صلى الله عليه وسلم ورجل كانت عنده أمة فأدبهن فأحسن, فأحسن تأديبها وعلمها فأحسن تعليمها ثم أعتقها فتزوجها فله أجران. يعني قَائِبَ بركشنين هزور دجار جَارِيَةٍ تعلم بيرسى يخشلب va <sumga> so'ngra ozod qilib unga o'zi uylansa unga ikki hissa ajr bo'lur deganlar demak cho'ri qizga yaxshilab ilm va madaniyat o'rganishni o'rgatishning ajri uni cho'rilikdan ozod qilish ajriga teng ekan avvalgi avlod musulmonlar musulmon ayollari erlaridan boshqa ustozlaridan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ommaviy dars va xutbalaridan olayotgan ilm ma'rifatga qanoat hosil qilmay payg'ambar alayhissalomdan ayollar uchun alohida ilm ma'rifat majlislari qilishni talab qilganlar va ularning bu talablari payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tomonlaridan darhol qondirilgan ayol kishi faqat ta'lim olish dars xutba va vaz eshitishgagina haqli emas balki ta'lim berish dars aytish va boshqa ilmiy ishlar bilan mashg'ul bo'lish haqqiga ham egadir muslima ayollar ilm fan va madaniyat sohasida ulkan yutuqlarga erishganliklari hammaga ma'lum gapimiz quruq bo'lmasligi uchun misol ham keltiraylik shifo bint abdulloh l adaviya roziyallohu anhudan qilingan rivoyatda u kishi quyidagilarni aytadilar rasulullohi sollallohu alayhi vasallam abu ravohuaudavud hafsani oldida o'tirgan edim payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kirib qolib menga sen bunga xuddi yozishni o'rgatganingdek namila damini ham o'rgatmaysanmi dedilar abu dovud rivoyat qilgan olima ayollar vakilasi oyisha onamiz hadis rivoyat qilish bo'yicha ikkinchi o'rinda turadilar ulkan sahobiylar o'zlari bilmagan narsalarini hal qila olmay qolgan masalalarini oysha onamizdan so'rar edilar o'sha vaqtnin sharoitida bu narsalar dunyo miqyosida katta o'zgarishlar edi muslima ayolning jamiyat siyosat va shariat maydonlarida ham kerakligicha o'z ulushi bo'lgan muslima ayolning to'g'ri fikrini haq ovozini zabardast xalifa ham payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ham alloh taoloning o'zi ham eshitgan qabul qilgan dunyoga umari odil nomi bilan mashhur bo'lgan zabardast xalifa umar ibni hattob o'z davrlarida mahr miqdori ortib ketganini mulohaza qildilar bu ishni muolaja qilish uchun ko'pchilik ichida xutba qilib mahrni cheklash maqsadida ogoh bo'linglar ayollarni mahrida haddan oshmanglar agar u bu dunyoda ikrom allohning huzurida taqvo bo'ladigan bo'lsa unga sizning eng haqligingiz payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdir rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'z ayollaridan birortasiga o'n ikki uqiyadan ortiq mahr bermaganlar u zotning qizlarining birortasi ham bundan ortiq mahr olmagan dedilar shunda bir ayol o'rnidan turib ey umar alloh taolo va u ayollardan biriga qintor cheksiz mahr bersangiz ham deydiyu sen bizga buni chegaralaysanmi dedi xutbasi bu shaklda kesilgan xalifa ayol to'g'ri aytdi umar xato qildi deb o'z xatosini hammaning oldida tan oldilar o'sha jasur ayolning sharofati ila hozirgi kunimizgacha birov ayollarni mahrini chegaralashga jur'at qila olgani yo'q bundoq ish iş, ayol kishi motabar bo'lgan jamiyatdagina bo'lishi mumkin payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oltinchi hijriy yilda bir ming to'rt yuz sahoba bilan madinadan baytullohning ziyorati uchun borganlarida mushriklar xudaybiya nomli joyda yo'lni to'sdilar o'sha yerda surx tuzilib musulmonlar kabani ziyorat qilmay qaytib ketadigan bo'ldilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam sahobalarga bu gapni e'lon qila turib turinglar shu yerda qurbonliklaringizni so'yib sochlaringizni olinglar dedilar sahobalar norozi bo'lib birortalari ham qimirlamadilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam amrni uch marta qayta qayta takrorlasalar ham biror kishi qimir etib qo'ymadi Zat, bolu, çadırga, aitip, işler, tüfayli, u zot g'oyat mahzun bo'lib chodirga jufti halollari ummi salama roziyallohu anhoning yonlariga kirdilar bo'lgan voqeani u kishiga aytib o'tgan ummatlar ham shundoq ishlar tufayli halok bo'lganligi u shuning uchun g'oyat tashvishda ekanliklarini qo'shimcha qildilar shunda ummi salama roziyallohu anha payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga har qanday dono vazir ham bera olmaydigan maslahatni berdilar ey allohning payg'ambari aytgan amringiz bo'lishini xohlaysizmi tashqariga chiqing ulardan birortasiga bir, bir kalima ham so'z aytmay qurbonlik tuyalaringizni so'ying so'ng sartaroshingizni chaqiring sochingizni olsin dedilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam chiqib xuddi salama roziyallohu anhu aytganlaridek qildilar buni ko'rgan sahoba ikromlar ham shoshib qurbonliklarini so'yib sochlarini oldira boshladilar shunday qilib bir muslima ayolning tadbiri ila islom ummati halokatdan saqlanib qoldi allohning payg'ambariga to'g'ri maslahat bera oladigan ayol faqatgina islom ummatidan chiqishi mumkin endi muslima ayolning nidosini alloh eshitib fikrini tasdiqlaganini o'rganib chiqaylik islomdan oldin arablarda zihor degan narsa bor edi bunda er xotiniga sen manga onamning belidek haromsan desa abadiy yarashib bo'lmaydigan taloq tushar edi xotin er uchun uning onasidek hisoblanib qolar edi kunlardan birida hovla bin sa'alaba nomli ayolning eri avus ibn somid zihor qildi so'ng avus achchig'idan tushkat nadomat qildi va xotiniga endi sen manga harom bo'lgan bo'lsang kerak dedi hovli bo'lsa allohga qasamki bu taloq emas dedida de, qo'shni ayolning kiyimini qarzga olib bu masala hukmini oydinlashtirish uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga yo'l oldi u zotning oldilariga kelib ey allohning rasuli erim ibn somid yosh boy va aqli xushlik paytimda menga uylandi molimni yeb bitirdi yoshligimni barbod qildi aqlimni suslatdi va yoshim ulug' bo'lganda bir damda mendan zihor qildi endi o'zi bu zihordan afsus nadomatda bizlarning qayta qo'shilishimizga yo'l bormi dedi unga harom bo'libsan dedilar <laughs> payg'ambar <laughs> alayhissalom sizga qur'onni tushirgan zot bilan qasamki u taloqni zikr qilgani yo'q u meni bolamning otasi eng sevimli kishimku axir dedi hovli unga harom bo'libsan dedilar <laughs> payg'ambar <laughs> alayhissalom mushkulimni va yolg'izligimni allohni o'ziga shikoyat qilaman men erim bilan uzoq hayot kechirdim undan farzandlar ko'rdim dedi hovli unga harom bo'libsan dedilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam va sening to'g'ringda biror amir kelgani yo'q deb qo'shib qo'ydilar havla bint sa'laba roziyallohu anho bo'lsa tinmay rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan tortishaverdi qachon u zot alayhissalom sen unga harom bo'libsan desalar hovli mushkulimni yolg'izligimni va holimni og'irligini allohning o'ziga shikoyat qilaman der edi ushbu tortishuv chog'ida hovla salaba axir mening yosh bolalarim bor men bilan bo'lsalar och qoladilar u bilan bo'lsalar zoyi bo'ladilar der va boshini osmonga ko'tarib ey bor xudoyo o'zingga yolboraman ey bor xudoyo payg'ambaring tiliga mening mushkulimni oson qiluvchi narsani tushir der edi birdan payg'ambar alayhissalom jim bo'lib qoldilar vahiy tushganda bo'ladigan holat yuzaga keldi bir muddatdan keyin o'sha u kishi muborak boshlarini ko'tardilarda ta alloh taolo sen va sening ering haqida oyat tushirdi dedilar va quyidagicha boshlanadigan oyatni tilovat qildilar

va xohlangki olloh ikkovingizni gaplaringizni eshitmoqda albatta Alloh eshituvchi va ko'ruvchi zotdir bu oyatlarda johiliyatni zihor hukmi botir qilingan zihor qilgan er kafforat berib xotini bilan yarashsa mumkinligi bayon qilingan edi mana 14 asrki o'sha oyatlar qur'on sifatida o'qilmoqda ularga shariat qonun sifatida amal qilinmoqda qiyomatgacha shundoq bo'lishi shubhasiz oddiy bir ayolning nidosi alloh taologa yetib borishi uning fikriga talabiga mos qur'on oyatlari tushishi ayol zotining hurmati e'tibori emasmi qaysi tuzumda qaysi dasturda shunga o'xshagan narsa bor zar qadrini zargar biladi deganlaridek hovla bin sa'liba roziyallohu anhoning qadrini ham ham asrlari yaxshi bilganlar umar ibn hattob roziyallohu anhu o'z xalifalik davrlarida bir guruh kishilar bilan ketayotgan ekanlar bir ayol u kishini uzoq to'xtatib qolibdi vaz nasihat qilibdi ey umar debdi ayol yaqindagina umarcha deb atalar eding ulg'ayganingdan so'ng ey umar deb ataladigan bo'lding endi esa ey amir al mo'minin deb atalmoqdasan allohdan qo'rq ey umar kim o'limga ishonsa umrini bekorga o'tkazishdan qo'rqadi kim hisob kitobga ishonsa azobdan qo'rqadi deb yana so'zini davom ettiraverdi ayol hazrati umar bo'lsalar jim quloq solib turaverdilar atrofdagi kishilar u kishiga ey mo'minlarning amiri bir kampirga ham shunchalik to'xtab turasizmi deyishganda hazrati umar ularga javoban allohga qasamki u kunning avvalidan oxirigacha ushlab tursa ham farz namozi vaqtidan boshqa vaqtda turaveraman bu kampirni kimligini bilasizlarmi o'zi bu hovla binba uni so'zini alloh taolo yetti osmonning ustidan eshitgan odamlarning robbisi uning so'zini eshitadiyu umar eshitmasmidi deganlar ha o'z so'zini alloh taolo yetti osmonning ustidan turib eshitadigan fikrini qabul qilib istagini shariat qilib qiyomatgacha yuritib qo'yadigan ayollarni faqat islomgina yetishtira oladi olamga dong'i ketgan har qanday botir ham nomini eshitganda titroqqa tushadigan zabardast xalifani ko'chada to'xtatib olib xohlaganicha nasihat qiladigan ayol ham faqat islom tomonidan yetishtiriladi xolos islom ayollarini hurmat ehtiromini o'rniga qo'yib ularning ayollik natofatlarini saqlab qolishlari uchun ayollik vazifalarini to'liq ado etish orqali o'z jamiyatlariga vatanlariga dinlariga kerakli xizmatni ado etishlari uchun barcha sharoitni yaratib bergan islom erkaklarga mos bo'lgan og'ir ishlarni ayollarga farz qilmagan lekin ayollarga xos ba'zi ishlarni erkaklarga xos ishlar ila tenglashtirib ularni erkaklar bilan teng ajr olishlarini joriy qilgan misol uchun ayollarni tug'ishdagi qiynoqlarini erkaklarni dushmanga qarshi jihodlariga tenglashtirilgan bu ma'nolar o'z haq huquqini talab qilib chiqqan musulmon ayollar sharofati ila payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tomonlaridan bayon qilingan imom buxoriy va imom muslimlar rivoyat qilgan hadisda shunday deyiladi asma bin tzaydil ansoriya roziyallohu anho payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga kelib ey allohning rasuli mening ortimdagi muslima ayollar jamoasining elchisiman ular <laughs> mening so'zimni aytadilar <laughs> va mening fikrimga o'xshash fikrdalar <laughs> albatta olloh sizni erkak va ayollarga yuborgan biz sizga iymon keltirdik va ergashdik biz ayollar jamoasi tutilib o'ranib uyda o'tirib qolamiz erkaklarni shahvat mavzesi bolalaringizning ko'taruvchilarimiz erkaklar jamoat va janozaga hozir bo'lish ila afzal qilindilar qachon ularga jihodga chiqsalar ularning mollarini muhofaza qilamiz bolalarini tarbiya qilamiz ularga ajrda sherik bo'lamizmi dedi shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam muborak yuzlarini o'z sahobalariga o'girib qaradilarda o'z dini haqida ushbu ayoldan ko'ra yaxshiroq savol bergan ayolning gapini eshitganmisizlar dedilar yo'q ey ollohning rasuli deyishdi işte ular ey asma qaytib borib ortingdagi ayollarga bildirki albatta sizning biringizni yaxshi er tutishi uning roziligini istashi muvofiq bo'lganiga ergashishi sen zikr qilgan narsalarga teng keladi dedilar asma o'ziga rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan narsalarni sevinganidan la ilaha illallohni aytib qaytib ketdi islomiy nuqtai nazardan bola tarbiyasi kelajak avlodni ko'ngildagidek qilib yetishtirish oila mustahkamligi ayollarni ko'chaga chiqib o'ziga mos bo'lmagan ishlarni qilib to'rt besh tanga pul topganidan askarlik qilganidan yoki asfalt yotqizganidan afzal hisoblanadi islom shariati hukmi bo'yicha muslimon ayol boshqalarga siyosiy boshpana berish haqqiga ham egadir makka fathi kuni ummuhoni bin abu tolib bir dushman mushrikni o'z himoyasiga olib boshpana bergan keyin ukalari ali ibn abu tolib roziyallohu anhu buni bilib qolib o'sha dushman mushrikni o'ldirmoqchi bo'lganlar shunda ummuhoni rasululloh sollallohu alayhi vasallamni huzurlariga borib bo'lgan gapni aytganida u zot alayhisalotu vassalomnaman ajiva ammanna man ammanti deganlar imomi abu dovud rivoyat qilgan bu hadisda payg'ambar alayhissalotu vassalom ey ummuhoniy kimni himoyangga olgan bo'lsang biz ham uni o'z himoyamizga oldik kimga omonlik bergan bo'lsang biz ham unga omonlik berdik deganlar islomdan oldin ayol kishi merosdan mutlaqo mahrum qilinar eri o'lganda esa ayolni meros tariqasida erining qarindoshlaridan biri olar edi keyin xohlasa o'zi xotin qilar xohlasa boshqaga erga berib mahrini o'zi olar edi islom bu zolim hukmlarni botil etib ayol kishining ham merosdan nasibasi borligini e'lon qildi alloh taolo niso surasida Ta li ri ota onalar va qarindoshlar qoldirgan narsada erkaklarning nasibasi bor ota onalar va qarindoshlar qoldirgan narsada ayollarning nasibasi bor u oz bo'lsin ko'p bo'lsin farz qilingan nasibadir islomda davlat rahbarini saylash unga itoatni e'lon qilish bay'at deyiladi bu eng muhim siyosiy haq ekanligi hammaga ma'lum qur'oni karimda erkaklar bilan bir qatorda ayollarga ham bay'at qilish huquqi berilgan alloh taolo mumtahana surasida ya ayyuhan nabiyyu إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. يعني أي agar <laughs> mo'minalar <laughs> senga allohga hech narsani shirk keltirmaslik o'g'rilik qilmaslik zino qilmaslik bolalarini o'ldirmaslik qo'llari va oyoqlari orasidan <laughs> bo'xton to'qib keltirmaslik va senga yaxshilik ishda isyon qilmaslikka bay'at qilib kelsalar bas ularning bay'atini qabul qil va allohdan ularni mag'firat qilishni so'ra albatta alloh mag'firat qiluvchi va rahmlidir endi ayol kishini ishlashi haqida ikki og'iz gaplashaylik avval na erkak bo'lsin ayol bo'lsin nima uchun ishlaydi degan savolni beraylik albatta tirikchilik qilish uchun yaxshi maishat o'tkazish uchun degan javobni olamiz undoq bo'lsa tirikchiligi o'tib turgan maishati yetarli bo'lib turgan ayol kishining bolalarini oilasini tashlab qo'yib ko'chaga chiqib o'ziga mos bo'lmagan ishni qilishiga nima hojat bor ba'zilar ayol kishi o'z mehnati ila jamiyati taraqqiyotiga hissa qo'shishi kerak emasmi deyishi mumkin ularga ertayu kech dalada ezilib mehnat qilgan paxta terib zaharlangan bolasini emizadigan sutidan zahar chiqadigan ayol jamiyat uchun foydalimi yoki mazkur og'ir ishlarni eriga qo'yib jamiyat uchun kerakli farzandlarni yaxshilab tarbiyalab o'stirgan oilasini mustahkam qilgan ayol jamiyat uchun foydalimi degan qarshi savol beriladi shu bilan birga islomda jamiyatga zarur bo'lib qolganda erkaklar uddasidan chiqa olmay qolganlardagina ayollarni ham ishga taklif qilish hatto urushda qatnashtirish ham borligini eslatib o'tiladi islomda ayollarni tug'ilganlaridan umrlarining oxirigacha kerakli maishat bilan ta'minlash erkaklar zimmasiga yuklatilganligi shuningdek jamiyat uchun kerakli og'ir ishlarni bajarish ham erkaklarga yuklatilganligi uchun ayollarni hurmatlab ularga ishlash mas'uliyati yuklatilmagan bundan keyin ayollarni zaruratsiz ishlatganlarni yana bir sababi qoladi u ham bo'lsa ish bahonasi bilan oila doirasida qila olmay yurgan harom xarij ishlarini qilish yoki oddiy ko'ngil hushi uchun bo'ladi islomda harom harij ishlar mutlaqo harom qilinganligi hammaga ma'lum ko'ngil hushini esa ishlab turib qilgandan ishlamay qilganlari ayollarni o'zi uchun yaxshi bo'lsa kerak yana bir bor ta'kidlash lozimki islomda ayol kishining ishlashi man qilinmagan balki bu masala ayol kishining uning oilasining jamiyatning manfaatlaridan kelib chiqib tartibga solingan yosh bolalarning <gördümün> tarbiya va ta'lim ishlari ayollarning ishi hisoblanadi xotin qizlarga tibbiy xizmat ko'rsatish ayollarning ishi hisoblanadi mutaqaddim hanafiy faqihlardan kamoliddin ibn humam agar ayolning xotinlarga xos farzi kifoya ishda işte hunari bo'lsa uning eri ishga chiqishidan man qila olmaydi deganlar shuningdek ayol kishi erining ishida yordamchi bo'lishi oilasi muhtoj bo'lganda halol yo'l bilan halol mehnat qilishi joiz ya'ni o'z o'zi khah, xohlasa ishlaydi bo'lmasa birov uni majbur qila olmaydi ba'zi ulamolarimiz nodir qobiliyatga ega bo'lib jamiyatga foydasi ko'p bo'lgan ayollar ham ishlashlari tavsiya qilinadi deganlar qolgan paytlarda ayol kishini ishlashga majbur qilish yo'q uni turli yo'llar bilan tashviqot qilib arzon ish iş... kuchi sifatida ezishga ham hech kimni haqqi yo'q ayol qizlarni tong saharda dalaga haydab ketib xohlaganicha ishlatib tun qorong'isida qaytarib olib kelishga ham hech kimni haqqi yo'q ayollarni o'zlariga mos bo'lmagan ishlarda ishlatib ularning ayollik latofati va onalik qobiliyatiga futur yetkazishga ham hech kimning haqqi yo'q